bugun birinchi muharram musulmon olamida yangi yil kirib keldi va bu yangi yilni albatta xayr barakasini musulmon olami tilab parvardigor subhana va taolodan so'rab keng bir qalb katta bir niyatlar bilan kutib olishadi va kutib olmog'imiz ham kerak biz xuddi shunday bu yilni kutib oldik payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan zamonlarning tezlashishi vaqtning tezlashishi bu qiyomatning alomatlaridandir degan hadis sharif vorid bo'lgan ha do'stlarim biz ko'ryapmiz oylar kundek o'tib bormoqda yillar esa oydek o'tib bormoqda har bir umr egasi umrini yashab bo'lib uning so'ngiga kelganda esa dunyoda bir lahza turganday o'zini his qiladi dunyoda hech qancha turmaganday hech narsaga ulgurmaganday his qiladi va albatta bir oz bo'lsada armon bo'ladi bu nisbiylik ma'nosida aytyapman ko'pchilikda bo'ladigan yani, holat shunday bo'ladi ammo yillarni umrni hisob kitob qilish ishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tomonlaridan boshlab berilgan ishdir biz hijriy qamariy umuman hijriy hisob yilni hazati umar roziyallohu anhu vaqtlarida sahobalarning ijmosi bilan sobit bo'lganligini tarixani o'qiganmiz lekin savol berib ko'raylikchi sahobalar ijmoga qanday keldilar nima asosga ko'ra ular ijmo qildilar nima bo'lmasa boshqa sabablar ko'p edi rasulullohni tug'ilishlari bor edi makkaning fath bo'lishi bor edi ammo aynan hijratni olishdi hijratni yil hisobiga olishdi sababi bu hisobni eng avval janobimiz saidimiz muhammad sallallohu alayhi vasallam boshlab bergan ekanlar siyrat kitoblarida keladi najronlik nasroniylar madinaga mehmon bo'lib kelishgan hijratning beshinchi yilda najron yepiskoplari madinaga e mehmon bo'ib kelganlarida hazrat payg'ambar alayhissalom ali roziyallohu anhuga aytgan ekanlar ey ali bu maktub hijratning beshinchi yilda yozilganligini belgilab qo'y degan ekanlar shu istiloh payg'ambar alayhissalom tomonlaridan aytilgan demak birinchi bo'lib hijriy hisob kitobni yuritgan zot muhammad sollallohu alayhi vasallam bo'ladilar birodarlar ana shuning uchun sahobalar ijmo qilganlar hijriy hisob kitobga chunki payg'ambar alayhissalomning aliga aytgan gaplariga -ge bir qancha sahobalar guvoh bo'lganlar hazrat umar boshchilik majlisida ana shu narsa o'rtaga qo'yilgan rasululloh o'zlari buni amalni qilgan edilar kelinglar hijriy hisobni olaylik deb kelishgan va undan keyin tobeinlar va har bir asr musulmonlari shunga ijmo bo'lib kelmoqdalar